Voy bu! Birinchi uchrashuvga yaxshi borib kelinglar. Uni orqasidan quchoqlab olib, "Azizim, sekinroq hayda. Xavotir olma, yo'l qoidalarini mendan yaxshi biladigani yo'q." Hoy, buni nima qilamiz? Keling, bildirmay yo'q qilamiz. Unday qila olmaymiz. Bexosdan yo'qotib qo'ysak-chi? Yig'lashni bas qil. Hoy, chaqaloq erkak bo'l, yig'lashni bas qil. Nimadir kerak bo'lsa, yuzimga ayt. Bu nima? Hech narsa. Nima qilyapsan? Chaqaloqqa spirtli ichimlik berdingmi? Chinor singaramas bola. Yo xudo, tana juda ham kichiklik qildi. Chekomaman. Hoy, chekishdan bormi? Hoy, onasi og'zidan ketmagan bo'lasan-ku. Aqldan.